Ana aybdor qilishdi o'zimni oqlay olmadim. Jonmagan edim. Oqlov bergan edim va kutmagan edim bular menga oqlov beradi deb. Adolatli hukm chiqishiga ishonmagan edim. Jinoiy javobgarlikka tortilgan edim. Guvohligi 8 xil chiqqan. Assalomu alaykum, hurmatli dostlar. Sizlar bilan men Shuhrat Esanov. Hurmatli dostlar, hozirgi paytda Farg'ona viloyati jinoyat sudida turibmiz. Bizga bir necha oylar ilgari kelgan murojaatga asosan jurnalistik surishtiruv jarayoni davom etgan. Ya'ni bizga kelgan murojaatchi Shoira Isroilova bo'ladi. Mani bularni olmagan narsalari faqat bir jonim qoldi olmaganlari. Hamma yo'g'imni tortib olib bo'lishdi. Bularga chora ko'rayotganlari bormi? Viloyat prokuraturasida bularni nazorat qilayotgan oriyat bormi? Bularda bitta ayol bilan shuncha 4 yildan beri olishadi bular. O'zlari o'g'irlik qilgan narsani ochganimiz uchun 4 yildan beri Shoira Isroilovaga Farg'ona viloyati hududiy elektr tarmoqlari korxonasi yuristlari tomonidan ariza yozilgan, ya'ni o'zi aslida hududiy elektr tarmoqlariga bog'liq bo'lmagan suv bashnasi olib chiqib ketilgan, manfaat yo'lida sotib ishlatib yuborilgan degan vajlar bilan ariza yozilgan. Bu masalada o'rgangan paytimiz haqiqatdan o'sha Moskvich shopiri sudga kelib guvohlik bergan, guvohligi 8 xil chiqqan. Mana joriy yilning 27 sanasida turibmiz. Farg'ona viloyati jinoyat sudi raisi Shuhrat Maratovichga alohida rahmat aytamiz hamda prezidentimizga alohida rahmat aytib ketishim joizki, mana qanchadan beri sudlarni mustaqil bo'lishini ta'minlash maqsadida bir sud bir instansiya deb bir necha bor aytib keladilar. Haqiqatdan mana yaqinda ham Sirdaryo viloyati Guliston shahrida bir sudni yoritganmiz. O'sha joyda ham oqlov hukmi e'lon qilingan. Hozirgi paytda ham Shoira Isroilovaga nisbatan oqlov e'lon qilindi. Ya'ni sudya Akromov Abrorbek aka tomonidan oqlov e'lon qilindi. Bu oqlov men bilaman, jamoamiz biladi, bu oqlov oson emas e'lon qilishi. O'zlaring bilasizlar, buni to'liq aytib ketishim shart emas. O'zbekiston Respublikasi Oliy sud raisi Baxtiyor Islomovga ham alohida rahmat aytaman. Prezidentimiz olib borayotgan oqilona siyosati, bu bir sud bir instansiya degan gaplari mana shu Farg'ona viloyati jinoyat sudida mana yana bir bor ko'rishga muvaffaq bo'ldik. Farg'ona viloyat jinoiy sudida apellyatsiya instansiya sudi ko'rildi. Bugungi ko'rilgan sudda Akromov Abror sudyaligi ishtirokida ko'rilgan mana shu bugungi sud adolatli ko'rildi. Nima oqlov berildi menga? Men 4 yildan beri qiynalib shu elektrosetni tuhmat qilganlariga jinoiy javobgarlikka tortilgan edim. Men Isroilova Shoira. Farg'ona viloyat Farg'ona hududiy elektr tarmoqlarida 2002 yildan 2019 yilgacha ishlaganman. Xo'jalik bo'limi boshlig'i vazifasida 2019 yil o'sha hududiy elektr tarmoqlarini markaziy omboridan 5 mashina yukida noqonuniy materiallar chiqqan. O'shuni talon-tarojda oldini olganim uchun mana o'sha bosh direktor tomonidan, xodimlar bo'limi boshlig'i tomonidan mana tuhmat qilib aybdor qilishdi. Har xil tuhmat hujjatlari bilan shu bo'yicha mana 167 bilan javobgar qilishdi. Bu adolat istab man shu yildan beri bormagan joyim qolmadi. 2019 yildan beri shu kungacha mani ishxonada hattoki o'zim ishim qolib boshqa ishda ham ishlagani qo'yishmadi. Hech qayerda ish berishmadi. Orada mani nimadan olingan kreditlarim bor edi bankdan. Mani o'g'lim Politexnika institutida o'qishga kirganida hattoki shu nimalarini to'la olmasdan o'qishdan ham chiqarib yuborishdi, отчисленияga tushdi. Shu darajada qiynaldim. Adolat istab bormagan joyim qolmadi.
Qaysi idoraga bormay, Farg'ona hududiy elektr tarmoqlari ayrim rahbarlari noqonuniy hujjatlari bilan shunaqa meni yomon ko'rsatib, meni aybdor qilishdi, o'zimni oqlay olmadim, lekin umidim ham qolmagan edi. 2022 yil Baxtiyor Islomov qabullariga bordim. Oliy sud raisi Baxtiyor Islomov qabullariga 15 sentyabr kuni qabullariga bordim. Meni qabul qilishdi. Men kutmagan edim. Baxtiyor Islomov qabul qilishdi. Men har bitta murojaatimni, har bitta gapimni shunaqa eshitib tinglashdi. Shundan keyin bu narsalar adolatli ko'rib chiqilib apellyatsiya instansiyasiga qaytarildi, sud qayta ko'rishga. Shunda menda umid paydo bo'ldi adolat borligiga. Bundan keyin Farg'ona jinoiy sudida apellyatsiya instansiyasida ko'rildi. Lekin ko'rilgan paytda ancha oldingidaqa to'siqlar bo'ldi. Men bilaman, bu sudyalar osonlikcha menga adolatli ko'rilib oqlov bermadi. Bu juda ham qiyin ko'rilganini tushunaman. Bular ko'rib chiqdi, adolatli ko'rib chiqdi, lekin jinoyatni qilgan odamlar mana shuncha tuhmat qilishgan bo'lsa ham oxiri adolat qaror topdi. Men lekin oxirgi daqiqalargacha ishonmadim oqlov berishlariga. Shu bugun mana oxirgi instansiyaga kirdik. Farg'ona jinoiy sud sudyalari tomonidan bu narsa adolatli ko'rib chiqildi, menga oqlov berildi. Men Xudoga shukr deyman, ming marta rahmat shu sudyalarga, prezidentimizga rahmat shunchalik haligi adolat qaror topishiga nima qilishgani uchun. Baxtiyor Islomovga rahmat. Shunaqa sudyalar borligiga rahmat. Nima deydi? Shaffof, adolatli ko'rishganlari uchun. Lekin 4 yil davomida bu narsani eshitib, bu narsani haqiqatda birov ko'rmagan edi, bu narsaga e'tibor qilinmagan edi. Shu Islomov, Baxtiyor Islomovni adolatli ko'rilganligi sabab bo'lib, mana bugungi kunda shuncha qiynalganlarim oqibati oqlov bo'ldi, mana adolatli qaror chiqarildi. Ishonmagan edim, oqlov bergan edim, men kutmagan edim bular menga oqlov beradi deb. Adolatli hukm chiqishiga ishonmagan edim. Oliy sud raisiga rahmat, prezidentimizga rahmat, shunchalik adolatli sudyalar borligiga rahmat, Farg'ona viloyat jinoiy sudi sudyalariga rahmat.